Assalomu alaykum hurmatli mijozlar. Biz hozir bir xona, ikki xona qilingan tayyor remontli mebel texnikalari bilan sotilayotgan uyimizga keldik. Joylashuvimiz Yunusobod 4-kvartal, bir xona, 2-etaj, 4-etajli dom. Orientirimiz esa Shohsaroy tog'xonasining orqasida joylashgan. Remontlarimiz juda ham yaxshi kirib yashaydigan uy tayyor mebel texnikalari sotilyapti. Umumiy maydonimiz 42 kvadrat metr, fransuskiy planirovka deyiladi. Bu domimiz panelli emas, keramzitli dom. Juda ham issiq. Kirishimizda mana prixoshkamizni, o'ng qo'limizga mana stroniy shkaflarimiz qilingan, internet wifilarimizgacha bor. Bu yerda esa sanuzelimiz joylashgan. Sanuzelimiz samishonli. Uyimizda pilisos dazmollarigacha tayyor turibdi. Arendaga bersanglar ham indamay $450 ga ketadi. Bu xonamizda zal. O'zi fransuskiy planirovkada zalimiz keng bo'ladi, 5 metrga 5 metr, buni 2 ga bo'lib yarmini zal qurishgan. Bu xonamizning razmeri 3 metrga 5 metr, konditsioner, televizor, hamma ham qadimiy narsalarimiz bor. Bu yerda esa mana kompaktni oshxonamiz, kuxonniy garnituralar qilingan, juda ham chiroyli qilib, steralkamiz, xolodilniklarimiz bor. Hamma santexnik, elektrik ishlarimiz qilingan. Hamma joyda akfaromlar qo'yilgan. Bu yerda esa spalniy xonamiz. Spalniy xonamiz ham kompakt, mana ikkita chetdagi shkaflar qilingan, trimolari bor, spalniy garnituralari bor. Lokatsiyamiz ham juda ham yaxshi, yo'l yuzidan 2-dom. Narxi keladigan bo'lsa, narxini uy egalari 57 ming deb aytishyapti. Agar kvartiramiz ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol kelib savdo qilishingiz mumkin. Oson uylar biz bilan oson. Rahmat, sog' bo'ling.